Muallim haqida so'zim ushbudir, muallim kamolot ichra ko'zgudir. O'qidim Gerodot, tarixni ko'p bor, Farobiy, Danteni takror va takror. Barini o'qidim, lol qoldi aqlim, bariga ustozsan o'zing muallim. Alisher qalbiga solgan sehr fayz, sensan ey muallim, ustoz Abullays. Qutlug' xonadonda qutlug' kalom bu, Hamid Olimjon bu, G'afur G'ulom bu. Buyuk Temur sendan topgandir ta'lim, sen shundoq aziz zot, aziz muallim. Rost aytsam o'zingsan eng avval daho, sen hayot ganjida durri bebaho. Ulug' ayyomingda she'riy kalom bu, shogirdlar nomidan qutlug' salom bu. Mundoq o'ylab qarasam, sizga bitmabman hech she'r. Qalam haqqiga qasam, sizsiz zabun edi yer. Ne bo'lg'ay holi ma'lum, hadsiz yo'li xatodir. Dunyoda ilk muallim shaksiz Odam atodir. Ko'kdan iymon gavhari zaminga tushmish bot-bot. Payg'ambarlarning bari edi hazrati ustod. O'qi deya avomga ulashmish inju sirlar, yo'llab buyuk dovonga shamchiroq tutmish pirlar. Borliq zulmat qorong'u jimmatga cho'mgan chog'da, yonib yulduz qarog'i go'yo chog'day o'choqda. Olamga mayoq bo'lib lovullab porlagansiz, ko'z qo'lu oyoq bo'lib nur sari chorlagansiz. Siz Beruniy, siz Sino, siz Farobiy Ulug'bek. Oq qog'ozdek pok siymo sehringizda yo'qdir chek. Yanchib haqqa yot ishni olamga solmish suron, poyingizda yotishni baxt bilmish sohibqiron. Hali hanuz bu ibrat abadiy tuzuk kabi, baxsh etar g'urur hikmat Temurbeklar maktabi. Men ham bir ilmi tolib, hali chala darsim ko'p. Qanday ketayin tonib, oldingizda qarzim ko'p. Garchi qo'ygil bu ne gap, egma boshing hech deysiz, xom g'o'r she'rlarimni tinglab balli bahong 5 deysiz. Mashqim o'zimga ma'lum, tansiqdir toza tashbeh, mehri daryo muallim, chalg'isam bering tanbeh. Yengingizga yuqqan oq bo'rmas ko'nglingiz yuqi, zimmangizda ulkan tog' yorug' kelajak yuki. Men ham sizlar yonma-yon shu yukni ko'tarsaydim, oldda buyuk imtihon, undan o'tolsaydim. Balki shunda salgina bo'lgaymi yuzim yorug', o'zimdan qilmaygina olsam maqtovli yorliq. Sizchi kutmaysiz olqish, sizga ilinj ta'mayot, o'qib yozib toliqish sizga kundalik hayot. Dasta-dasta daftarga sochasiz ko'z nurini, sinf-sinf saflarga saf etib bor umrini. Shogirdlar qalbiga oh, sekin singib boryapsiz, iqbolidan shodon goh jim xo'rsinib boryapsiz. Tolmang fidoyi ustoz, sizga tirgak shu vatan. Qancha ta'zim qilsak oz, qancha alqasak-da kam. Garchi ko'nglimda so'z mo'l, garchi bitmas hech ta'rif, lekin boshqalar ham qo'l silkityapti ko'tarib. Dunyo keng sabohxona, dunyo rang-barang maktab. Qutlarkan shu bahona yurtimni qo'yay maqtab. Tasdiqlaydi to'rt tomon darsi olamga yoddir, donishmand O'zbekiston ma'rifatda ustoddir. Jahon obodligi ustoz bilandir. Dilda qaror bo'lmas ustoz bo'lmasa. Kamolot, kushufot ustoz bilandir, ishda baror bo'lmas ustoz bo'lmasa. Yo'qdan olim bo'ldi otamiz Odam, haqdan ta'lim oldi sarvari olam. Sabab olaminda bul kuni bekam, ilmi anvor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Har yo'l har sohaning bir piri bo'lur, ehtirom dil ahlin tadbiri bo'lur. Har ishda ustozning bir siri bo'lur, kashfi asror bo'lmas ustoz bo'lmasa. Hikmat ko'p ilmu fan kasbu korida, dehqon ketmonida, dorboz dorida, oshpazning bir siri garmdorida, shogird hushyor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustoz qadrin bilur Har qalbi salim hayot darslaridan bergaydir ta'lim. Dillar ardog'ida aziz muallim, kimsa sardor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ma'rifat, iqtisod, san'at turlari, osmon eshiklari, yer unsurlari, ustozlar ochilgay Qur'on sirlari, hadis oshkor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustozlidir har bir siniqchi, beustoz muhandis oddiy chiziqchi, ustozsiz ochilmas hatto qiziqchi, suxan tagdor bo'lmas ustoz bo'lmasa. O'zi o'sgan daraxt meva bermagay, surchi o'z to'yida surnay chalmagay, sartarosh o'z sochin o'zi qirmagay, usta sarkor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustoz ko'rgan zotlar ishga omildir, zakovat ahliga bu so'z shomildir. Ustozning avlosi piri komildir, dilda bahor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Mirzo, har ko'ngilda niyat bor bo'lsin, vatan obod, el ham baxtiyor bo'lsin. Pokdil ustozlarga Tangri yor bo'lsin, hayot gulzor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustoz bo'lmasa. Bolalikni qo'msab kezaman tunda, yulduzlar nuriga belanar xayol. Kulib kelaverar qarshimdan shunda, munavvar bir ayol, dilbar bir ayol. U siz. Xotiralar asta jonlanar. Sinf, bo'yoq hidi, 30 polapon. Bu men. Mehribon qo'l boshimni silar. Chiziqdan chiqmasdan yozing Iqboljon. Opa, xotiradir u kunlar, opa, opa u kunlarga bugun intiqman. Bugun xatolarim qilmasmi xafa, chiqib ketmadimmi to'g'ri chiziqdan? Opa, qoliplardan zerikkanman xo'p, daftar chizig'ining yorig'i boshqa. Opa, bu dunyoning chiziqlari ko'p, lekin hammasi ham eltmas quyoshga. Mehringiz sog'inib kezaman tunda, chiroqlar nuriga belanar xayol. Kulib kelaverar qarshimdan shunda, munavvar bir ayol, dilbar bir ayol. U siz. Eski surat asta jonlanar. Sinf, kitob hidi, 30 polapon. Bu men. Mehribon qo'l boshimni silar. Chiziqdan chiqmasdan yozing Iqboljon. Chiziqdan chiqmasdan yozing Iqboljon.